Bitiruv oqshomimga oyoq kiyim ko'rsating. Bitiruv oqshomimdan keyin sarpamga ham qo'ya olishim kerak, chiroyli bo'lsin, необычный, o'zgacha bo'lsin, undan tashqari yurishga ham qulay bo'lsin degan klientlarimiz uchun shunaqa asal modeldagi босоножка туфелька larimizni olib kelib joylashtirib qo'yganmiz do'konlarimizga, qizlar. И narxlaridan ham hech ham xavotir olmanglar. Ko'zinglarga dollar dollarda sotilishi kerak bo'lib ko'ringan oyoq kiyimlar o'zi shunaqa narxda sotilyapti boshqa do'konlar. A bizani do'konimizda so'mda, arzongi narxlarda olishinglar mumkin. Ushbu modelimizni qorasidan bor ekan, qizlar. И keyin bunaqa chiroyli, необычный modellarimiz ham bor, qaranglar. Narxi mana shu model, narxi 199 000 so'm. Yurishga qulay, ham chiroyli turib beradi oyoqda, kiyiminglar bilan yarashib. Mana bunaqa modellarimiz ham bor, xohlasanglar. Jasmindan bularimiz, qizlar. Bunisi ham вообще chiroyli, qaranglar. Французский uzunlikdagi ko'ylaklar, yubkalar bilan kiysanglar, vau turib beradi, qizlar.